Voy, biram ixcham bo'pti, yaxshi o'tdi. Ha, yaxshi o'tdi ona. Ha, maza qilib o'tirdik. Ixchamgina bo'ldi. Assalomu alaykum, oyi. Alaykum assalom. Darvozani quplamanmi? Shuni gapirmoqchi bo'lib turuvdim. Nimaga ochiq qoldirdinglar orqa eshikni? Esimdan chiqib qolibdi. Uyi birov ko'tarib ketsa ham bilmaysizlar, qizim. Sal hushyor bo'lmaydimi qiz bola? Assalomu jiyanlaring? alaykum, Va aka. alaykum assalom. Singlim, qanaqasan? Bolalar uxladimi? Uxladi, hammasi uxlatdim. Opangchi? Opam ham uxladilar. Ha, aytgancha, oyi, kinayimni doktorlar telefon qildi. Bolalarini oldiribdilar. Qon ko'p ketmadimi dedi. Abortdan keyin qiynalmadimi deb aytdilar. Bola oldiribdilarmi? Voy. Men senga aytuvdim-ku, ikki qat xotining deb. Charos! Bor, boshqa joyda darsingni qil. Charos! Xo'p. Ha, tinchlikmi? Uxlab qolibman, uzr. Assalomu alaykum, oyijon, keldingizmi? Assalom. Yaxshi keldingizmi? Telefoning qani? Telefonim xonada. Olib chiq. Och. Nimaga? Och buni. Yo'q. Och deyapman senga. Nimaga, tinchlikmi? Och dedim senga. Nimadir bo'ldimi? Och deyapman senga. Yo'q, ochmayman. Sekin. Ko'zingni ochganda qara. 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 Gulnora Achilevna kim? Kim? Kardiolog. Ha, kardiologmi? Kardiologmi? Hozir qilamiz. Qo'yib yuboring. Hozir telefon qilamiz. Qo'lingizni oling. Qilmang kechasi. O'chir, kardiolog doktorga qilish mumkin kechasi. Gapir. Allo? Allo? Gapirmang. Charos? Charos, yaxshimisiz, tuzukmisiz? Telefon qilsam ko'tarmadingiz, tinchlikmi? Ahvolingiz yaxshimi? Allo, maziz bo'lmayaptimi, Charos, gapiring. Qon ketmadimi? Bola oldirmang dedim ha sizga, Charos. Charos, allo, meni eshityapsizmi? Allo? Isqirt. Tegma. Maraz. Tegma. Iflos. Tegma bunga. Bo'ldi, Jamshid. Jamshid. Manjalaqi. Bo'ldi, Kimni Jamshid. orttirding? Bo'ldi. Kimni orttirding Jamshid, dedim? bo'ldi qil, o'g'lim. Aka, gapir. O'g'lim. Kim kimni orttirding? Kimni orttirding? Iflos. Hay, bo'ldi. Bo'ldi qil, o'g'lim. Manjalaqi. Tur, yo'qol, uyimdan chiqib ket. Narsalaringni yig'ishtirib. Turqing qursin seni. Sharmanda, uyatsiz. Yetib keldingmi shu yergacha?